Mana bu uyga berkinsam bo'ladi. Ular bu yerni tekshirmasa kerak. Iltimos, faqat bu yerni tekshirma. Ye, Jinursan, axir meni yarimta yuragim bor. Menimcha o'yin shu yerda tugasa kerak. Xayriyatki, uning ko'zlari ko'r ekan. Xayriyatki, bu yer tinch ekan. Yo, faqat menga tegma, iltimos. Bu yerga chiroyli skelet qayerdan keldi? Nima? Ye, Jinursan, axir sen daltonik ekansan. Men shunchaki chiroyli skeletman. Huh, rasvo bo'lishimga ozgina qoldi. Yo'q, ye, shoshma, axir sen qariyasan-ku. Menimcha seni ko'zlaringda muammo bo'lsa kerak. Ha, men oldingidan yaxshi ko'rolmayman. Ajoyib-ku. Shuning uchun meni ko'zoynaklarim bor. Ko'zoynaklar deysanmi? Iya, la'nati. Shoshma. Bir daqiqa, men bu yerda nima qilib yuribman? Ajoyib, u o'z xotirasini yo'qotgan. Balkim. Ey Xudoyim, bo'ldi, men taslim bo'laman. Bu sinovlardan o'ta olarmikinman? Ye, Jinursan, ular meni qurshab olishdi. Shoshma, men bilaman nima qilishni. Ey, menga sening guling kerak. Au, bo'lishi mumkin emas. Axir bu ish beryapti. Bu yerdan quyon qilamiz. Bu qo'zivoy hozirgina meni hayotimni saqlab qoldi. Ey, senga qanday rahmat aytsam bo'ladi? Nima? Yo'q. Faqat bu.